Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Charchamasdan ishlayapsizlarmi? Aksiyamiz hali ham davom etyapti. Aytganimizdek, 10 ta sentrifugaga chegirma qilib qo'yganmiz. Qulay, arzon narxlarda olasizlar. Ichida доставка lari, 1 yil garantiyalari ham bor. Aksiyamizga ulgurib qolinglar. Sizlar uchun qilganmiz buni. Aksiyamizni yana bir qator tushuntirib o'tadigan bo'lsam, ko'rib turgan sentrifugamiz o'zi 5,5 ming dollardan sotilgan, 430 lik bo'ladi, barabani temir, 48 diametr bo'ladi, 4 millimetrli temir listda qilinadi barabani. Подушка li, 630 lik trubada 7-8-9 tenka ishlatamiz. Motorni yangisidan bosamiz. Bundan tashqari 1 yil garantiya beramiz. Доставка xizmati ichida bo'ladi. Qo'shimchasiga 4,5 ming dollarga xarid qiladigan bo'lsa, sizga bonus tariqasida aravacha, швабра, shampun, etik qo'shib beriladi, akalar. Bundan ham foydalansalar ham bo'ladi. Xo'p, mana подшипник siga bitta e'tibor beradigan bo'lsak, bu F318 korpusli подшипник. Bu degani, masalan, oldingi sentrifugalarimiz 1 tonna yukni ko'tarib aylantiriladigan bo'lsa, hozirgilari 2 tonna yukni ko'tarib aylantiradigan qilingan, ya'ni усиленный qilingan sentrifugalar. Buni O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonga ham imkoniyatlarimiz bor. Aksiya narxda ulgurib qolinglar. 10 taginaga aksiya qilganmiz. Hozirgi kunda bulardan faqat 2 donasiga qoldi. Shoshilmasalaring, o'tkazib yuborasizlar aksiyani, akalar. Nomerlar ekranda turibdi, murojaat qilaverasizlar. Ichkariga kiradigan bo'lsak, bir qator sexdan ko'rsatib ber. Xo'p, anu trubalarimiz keldi, mana 630 lik. Tayyorgarlik ko'rilyapti, yana boshqa sentrifugalarimizga. Hozir mana tayyorlaridan ko'rib turibmiz mana. Mana unisi краска ga tayyorgarlik qilinyapti, chiroyli qilib. Barabanlarimiz ichini краска qilganmiz. Ko'rib turganingizdek, rotorlarimiz ham bor. Bularning narxlari 1200 ga 1,5 ming dollar, ya'ni 2 kilovatli 1,5 ming bo'lsa, mana shu 1,5 kilovatligi 1200 dollardan. Xohlasangiz, komplekt olmoqchi bo'lsangiz, mana shu rotorlarimizni 1000 dollardan qilib beramiz aksiya narxida, ya'ni 5,5 ming dollarga siz bemalol shu sentrifuga bilan xarid qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, bunaqa imkoniyatdan foydalaninglar. Atigi ikkitagina sentrifugamiz chegirma narxda qoldi. Ekranda nomerlar turibdi, aloqaga chiqaveringlar.